Assalomu alaykum muhtaram azizlar, assalomu alaykum muhtaram tomoshabin. Bugungi mashg'ulotimiz Abdulla Qodiriy, uning hayoti, uning ijodining ayrim sahifalari xususida bo'ladi. Abdulla Qodiriy o'zbek adabiyoti, xususan 20-asr o'zbek nasrining eng ulkan namoyandalaridan biri. Zotan bu simoni eslagan payti biz birinchi navbatda uning o'zbek adabiyotida birinchi bo'lib roman yozganligini eslaymiz. Holbuki bu ijodkor o'sha eski madrasalarda o'qidi, rus tuzem maktabida o'qidi, Moskvaga borib ilmini, ta'limini, bilimini oshirib keldi. Abdulla Qodiriy talent egasi edi. Qodiriy tomonidan yozilgan dastlab bir necha she'rlari bor: Millatimga bir qaror, Ahvolimiz, To'y. Mana shu ma'rifatchilik yo'lda yozilgan she'rlarda Abdulla Qodiriyning iste'dodining ayrim qirralari namoyon bo'ldi va ayni damda Qodiriy o'sha Baxtsiz kuyov degan bir drama yozdi. Bu dramani Abdulla Qodiriyning o'zi aytadi: boshqa millatlardagi, boshqa xalqlardagi sahna asarlarga havasim orqasida o'sha o'zimizda bo'lib turgan ijtimoiy maisha hayotdagi bir illatlarni fosh etish uchun bu asarni yozdim va uni noshir sifatida o'zim nashr qildim, deydi. Abdulla Qodiriy qaysidir ma'noda shoir, Abdulla Qodiriy qaysidir ma'noda dramaturg, Abdulla Qodiriy albatta maqolalar yozdi. Adabiy maqolalar, ilmiy maqolalar, ijtimoiy maqolalar va bu maqolalarning nomini biz adabiyotshunoslik ilmida jamiyat bilan bog'langan, jamiyatda illatlarni fosh etgan tushunchaning nomini feleton deydi. 1926 yilda Abdulla Qodiriy Feletonlar qiroli degan nom olgan. Feletonlar qiroli. Agar kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, men yana bir marta aytishim mumkin. Qodiriy hazratlari 1994 yil 10 aprelda Toshkentda tavallud topgan. Ta'lim tahsildan keyin o'sha ijod maydoniga dastlab o'sha hozir men aytgandek adabiy maqolalar, ijtimoiy maqolalar yozish bilan kirib kelgan. Va eng muhimi 20 yillarda tashkil bo'lgan Mushtum jurnalining asoschilaridan biri sifatida Abdulla Qodiriyning butun hajviy asarlari, satirik asarlari mana shu jurnalda e'lon qilindi va ayni damda Ishtirok uyun, Turkiston, Mushtum bir qator gazeta va jurnallarda faoliyat olib bordi, ishladi va ijodining eng asosiy nuqtalaridan biri tabiiyki 1920 yillarda yozgan O'tgan kunlar romani. O'tgan kunlar romani nashr bo'lgandan keyin oradan 5-6 yil o'tgandan keyin Mehrobdan chayon degan romani bosildi. 1935 yilda o'sha sho'ra davridagi kollektivlashtirish, jamoalashish davri xususida Obid Ketmon degan bir qissani yozdi. Mana shunday ulkan asarlar va ayni damda kichik hajmdagi hikoyalari bor. Abdulla Qodiriyning dastlabki yozgan hikoyasining nomi Juvonboz edi. Jadidlar tomonidan qo'yilgan g'oyalarni ifoda etadigan, ya'ni bekorchilikdan kelib chiqadigan bir dunyo ijtimoiy maishiy mashmashalarni tanqidiy yo'sinda muhokama qilgan edi. Undan keyin Abdulla Qodiriy Uloqda degan hikoya yozdi, Jinlar bazmi degan hikoya yozdi, Otam va bolshevik degan mana shu tipdagi hikoyalarida Abdulla Qodiriyning nosir ekanligi qalamiga ega bo'lgan, iste'dodga ega bo'lgan bir inson ekanligi namoyon bo'ladi. Abdulla Qodiriy asarlari bilan hayotini bevosita men yonma-yon gapirishni istar edim. Zotan sho'ra zamonida Abdulla Qodiriyga o'xshagan millatparvarlar, vatanparvarlar erkin nafas olishni imkonini topa olmadi. U tuzum erkin nafas olishga qo'ymadi. Ijod erkinligi degan tushuncha bor. Abdulla Qodiriy o'z vaqtida ijod erkinligi nima ekanligini bilgani yo'q. Shuning uchun u asarlarni yozgan asarlarni kosa tagida nimkosa shaklda yozishga majbur bo'ldi. Abdulla Qodiriyning Kalvak Maqsubning xotira daftaridan degan bir hajviy asari bor. Bu 24-25-26 yillar oralig'ida Mushtum jurnalida bosilib turgan. Uni tahlil qilganlar, talqin qilganlar Kalvak Maqsubni ustidan Abdulla Qodiriy kulgan degan bir gaplarni aytishadi. Vaholanki Kalvak Maqsub vositasida Abdulla Qodiriy o'zining dardlarini, jamiyatga bo'lgan munosabatlarini namoyon etishga harakat qildi. Kalvak Maqsum bir kuni Chorsudagi kutubxonaga boradi. Eshigiga qiroatxona deb yozib qo'yilgan bo'ladi. Qiroatxonada hoy-nahoy Qur'on tilovat qilinadur deb
کلشنی اشکت آلدگه یچیب اچکرگه کرده اچکرگه کرب خرسه بهیبت بهیبت صورتلر او طبیعی که او اوشه شورت تزمگه غایوی مفکروی فکرلرده بیرگن کارل مارکس فریدریخ انگلیس لینینلرنگ رسملاره بولاده خرسه کتبخانه کتبخانه برچگده محکم قاره یانده بر قزچه کلوک مخصومنان حیاللر هر تامانگه کتب خالاده و او کتبخانه دن جده اوزه یخش کردگن دینی کتابلرده سوریده تأسف که او کتبخانه دن بنده کتابلرده تاپا آلمیده و قیتب تشکرگه چخصه ایشتا آلده ده یچپ آیاردن یچپ کرد که کالشون اوغرلاب کتیش کن بولن. من از سیزگه این جمعیتین این عادی بر نقطه سیدگی که الوک مخصوم آرقالی عبدالله قادری ایت مخشو بگن جمعیتین احوالی. یا که کچیسی که الوک مخصوم نین ایشکت تقلیه تا کلاده بیتا کشیگه جنازه اوخش کرک بولاد. بارب تورب تونده عبدالله قادری جنازه اوخید. قرنگ دینی جهتتن وشه ایرکلیک بولمگن جمعیت بیاگه سیکن است شورالشیت کن قزللشیت کن جمعیت و بو واسطه است بو واسطه بلن عبدالله قادری اوزنین چونچلرنی اوزنین قرشلرنی بیان اتب بیرده عبدالله قادرینین قرشلری ده یازگن اثرلری نیگزه ده وشه ملت پرورلیک دیگن معرفت پرورلیک دیگن چونچلر غایلر برینچ اورنده تراده زیرا بز جدید نصر دیگنده جدید ادبیات دیگنده چولپان بهبودی عبدالرؤف فطرت شو طایفه دگی اولکن علامه جدیدلر دیانده شبخسیز عبدالله قادرینی قویمیز اونن قرشلری اونن تشونچلری برچسی جدیدانه ایدی جدیدانه کیفیتلی بر انسان ایدی جمعیتی انگلش کرک جمعیتی اصلاح قلش کرک بزی ملتی اصلاح قلش کرک بزی حلقمزن تفکرنی تشونچلرنی یکسلترشمز کرک دیگن بر فکر برچه جدید جملدن عبدالله قادرینی هم فکرنده اساس نیگزنی تشکیل قلارید. جدید ادبیات دیگن بر جریان 19 اصرده آخری 20 اصرده باشلارده بو ترکستان دیگه بو حرکت بو اجتماعی حرکت سیاسی حرکت ادبی حرکت معرفی بر حرکت ایدی. جدید مکتبلار باریدی. جدید نصر جدید شیریت جدید درامالار میدانگه جدید تیاتر میدانگه کلدی. جدید دیگنه بو ینگی دیگنه. عبدالله قادری اوشه اصول جدید مکتب‌لرنی تشکیل ایتکن اوزنین صفتاشلار عبدالله اولانیلر بلن منور قارلر بلن عبدالرؤف فطرتلر بلن چولپانلر بلن بقمت بو جمعیت اوچون بو مملکت اوچون خزمت قلده و امین هر دایم تاکید لیدگن بیتتا حادثه بار اوشه ترکستان مختاریتی 1918 yılda bar yoğu 72 gün yaşayan Türkistan muhtariyeti. Mana şu cedidler cümleden Abdullah Kadri bu devirde meydana gelgen bu yenge Türkistan muhtariyetine cüde memnuniyet bilen, cüde hursançılık bilen karşı aldı ve bir hikayesi de hikayesinin kahramanı o şey memleketteki içtimai, siyasi tüzüm özgürgenliği münasebeti bilen وشه خرسند بولگندن یورگی آلب اولب خاگن بر جریانلر بار. عبدالله قادرینین استعدادی، عبدالله قادرینین قلمی بو شورا زمانگه سغمس ایدی. 1926 یلده یازگن مشتم جورنالده باسلگن بو یغنده گپلر دیگن یازگن مقالسی اوچون عبدالله قادری خبسکه آلنادی. 1926 یل مارتدن ایونگه قدر بر نیچه آی دوامده خبسته سقلنده و اوشنده خبستن آزاد بولش اوچون مخصوص نطق یازده من دیده شونده بر انسان من اگر حقیقت تا آلده ده حقیقت دن من بر گناه من بر عیب قلگم بوسم من باشم که تدگم بوسم وقت دیدگن یکی تیمست من دیده عبدالله قادری ایجاده ده اوشه حقیقت کنسیبس حقیقت دیگن چونچه برینچه ارنده تورده طبیعی که اوشه خبستن کین عبدالله قادرینن جمعیتتن، اطراف محیطتگی آدملردن کنگلی قالده چونکه عبدالله قادری دشمنی باشقزای جایدن ازلمیده عبدالله قادری دشمنی اوزنین اطرافدگی قشتنق ایچیدگی دوستلاری آرسیدن ازلیده عبدالله قادری اوشه یغنده گپلر مقالاسی مناسبتی بلن شو تفیلی خبسکه آلنگندن کین اجتماعی حیاتگی جوده هم فعال ارلشمیده آره آره ده
o'sha yig'inlarga boradi, ora-orada safarlarga boradi, Tataristonga safarga borganini men bilaman. Va buni qarangki, bu jamiyat shura tuzumi Abdulla Qodiriy toifasidagi millatning oydinlarini, millatning o'ziga xos mustaqil fikrga ega bo'lgan ziyolilarini sog' qo'ymaydi. 1937-yil 31-dekabr kuni Abdulla Qodiriy o'z hovlisidan qayta hibsga olinadi. Va buni qarangki, oradan bir necha oy o'tgandan keyin 1938-yil 4-oktyabr kuni otib o'ldiriladi. Men mulohaza qilaman. Qodiriy o'zidan go'zal asarlar qoldirdi. Bu millat adabiyotiga o'zining ulkan bir hissasini qo'shdi. Va uning yoshi bor yo'g'i 44 yoshda edi. 44 yoshda bu olamni tark etgan, 44 yoshida adabiyot xazinasida o'ziga xos ulushi bilan o'ringa ega bo'lgan adibni biz bugun eslaymiz. Bu insonning yozgan asarlarini o'qiymiz, ruhiga duo qilamiz. Abdulla Qodiriy asarlari bugun o'qilmoqda. Adabiyotshunos olimlar tomonidan o'rganilmoqda. Abdulla Qodiriyning farzandlari Habibulla Qodiriy otam haqida degan go'zal bir kitob yozdi va bu kitobi qayta-qayta nashr etildi. Men bu kitobini yaxshi ko'rishimga sabab Abdulla Qodiriy bilan yonma-yon yurgan o'g'ilning otasining tabiati, xarakteri, xususiyatlari haqida fikrlar, mulohazalar, xotiralar bunda jamlangan. Ikkinchi tarafdan Abdulla Qodiriyning ish faoliyati, u qanday ishlagan, u qachon ishlagan, o'tgan kunlarni, Mehrobdan Chayonni yoki Obid Ketmonni aytadiki, otda o'zining to'rvalariga ozuqalarini solib Toshkent atrofidagi o'sha dehqonlarning orasida yurar edi deydi Abdulla Qodiriyni. Abdulla Qodiriydagi mana shu mehnatga bo'lgan munosabat. Qodiriy faqat qalami orqasidan tirikchilik ko'rmagan. U bog'bon edi, dehqon edi. Muhtasham bir bog'i, muhtasham bir o'sha dehqonchiligi, shuni orqasidan keladigan daromadlar bilan Abdulla Qodiriy tirikchilik qildi. Hali aytganimizdek, Abdulla Qodiriy ijodini o'rganish tufayli bizda qodiriyshunoslik degan bir ilm paydo bo'ldi. Bu qodiriyshunoslik Abdulla Qodiriyning o'sha 20-yillarda hali tirik bo'lgan zamonda u haqda yozilgan maqolalar, u haqda yozilgan kitoblar bilan boshlanadi yoki o'sha 30-yillarda Sotti Husayn tomonidan o'tgan kunlar degan bir maxsus ilmiy tanqidiy bir risola yozilgan. Keyinchalik 30-yillarda o'rtalarga kelib Oybek tomonidan Abdulla Qodiriyning ijodi yo'li degan asar yozilgan. Ya'ni millat ziyolilari qatl etilgandan keyin 1938-yildan to 50-yillarning o'rtalariga qadar Abdulla Qodiriy va uning avlodi ut mansub bo'lgan adabiy avlod yaxshi ma'noda, ijobiy ma'noda adabiyot tarixida tilga olinmagan, xalq dushmani sifatida tilga olingan, millatchi sifatida tilga olingan. Bu yangi jamiyatning dushmani, zarar kunandasi, gunohkori, aybdori sifatida tilga olingan. Vaholanki biz o'sha jadidlar tarixini o'qib, o'rganib, asarlarni o'qib, o'rganib, bu inson millatparvar ekanligini, vatanparvar ekanligini, islohotparvar ekanligini ko'rib turibmiz, bilib turibmiz. O'zbek millati tarixidagi yaqin bir o'tmishni, uzoq bir o'tmishni bilish uchun albatta Abdulla Qodiriyning o'tgan kunlar, Mehrobdan Chayon, Obid Ketmon kabi muhtasham asarlarni va ayni damda uning hikoyalarini, uning adabiy, ijtimoiy maqolalarini, hajviy asarlarini albatta o'qishimiz kerak. O'qish orqali ma'naviyatimizni yuksaltiramiz, o'zimizning dunyoqarashimizni kengaytiramiz. Ayni damda Abdulla Qodiriy qalamidan tomgan go'zal so'zning, sehrli so'zning ta'sirini his etamiz.